Assalomu alaykum aziz birodarlar. Yaxshimisizlar? Sog'lik, salomatlik tilaymiz barchalaringizga. Mana bugungi manzilimiz sanoat sotsializm degan qishloqqa yetib keldik. Noyajaldi balkida bugungi onaxonimizning tug'ilgan kunlari ekan, 67 yoshga to'lgan ekan. Mana shu o'g'illari, farzandlari Rossiyadan Olimjon Latifjon nomlaridan tabriklab qolamiz. Videoni to'xtagacha tomosha qilinglar aziz birodarlar. Agar sizlardan shunday murojaatlar bo'lsa, bizga mehmonlar murojaat qiling. Biz sog'-salomat manzillaringizga obro' yetkazamiz. Didor g'animat aziz birodarlar, ota-onangiz, barchalaringiz asranglar. Mana shunday arzimas sovg'alar bilan ko'ngillarni ko'tarib xursand qilishlaring barchalariga nasib qilsin. Videoni to'g'richa tomosha qilib, sovg'alar topshiramiz. Ketdik qani. Sizlar tomosha qilinglar. Sizlarga ham shunday hammalaringizga nasib qilsin. Mana shunday sovg'alarni topshirish ota-onalaringizga, kimlardir onalari, kimgadir otalariga nasib qilsin shunday sovg'alar topshirish. Videoni to'g'richa tomosha qilasiz birodarlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Onajon yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Onajoningiz sog'mi? 67 yoshingiz muborak bo'lsin. Sog'lik, salomatlik tilaymiz. Farzandlaringiz Orifjon, Zarifjon, nabiralaringiz Olimjonlar nomidan yana to'rt kishi bo'lishib, mana Moskvadan musofir yurtlardan sizlarga shunday arzimas sovg'alarni taklif qilishyapti, topshirishyapti. Shu sovg'alarni qabul qilasiz degan umiddamiz. Iloy bo'lmasa uzoq bo'lsa, yana bugun Navro'z bayram ayyomi bilan tabriklaymiz barchalaringizni. Sog'-salomat bo'linglar. Iloy 100ga kiring, qo'shnilaringizdan qo'sha qaring. Farzandlaringizni orzu-havasini, nevaralaringizni orzu-havasini ko'rib, doim xursandchilik bo'lsa, mana bu Qur'on kitoblarimizni qabul qilasiz. Bismillahir rohmanir rohim. Qur'on kitoblarini qabul qilasiz. Qana, bunisini ichida esa mana onajon. Xo'p, yana bitta Qur'on kitobimiz bor, obi zamzamlarimiz bor, elektronik tasbehlarimiz bor. Mana bu esa bugungi roza ayyomi keladigan roza ayyomi kalendari bor. Shuni qabul qilasiz. Mana bunisi tagida esa qalingina, yumshoqgina joy namozisida farzandlaringizni, nevaralaringizni duo qilib o'tirasiz onajon. Buni qabul qilasiz. Sovg'alarni qabul qilasiz. Mana bu gul esa onajon, jannatim onam degan gul sovg'asi. Buni ham qabul qilasiz. Farzandlaringiz nomidan vaqtlarga duo qilib qo'yasiz. Musofirdagi o'tganlar ham sizlar ham sog'-salomat bag'rlariga yetib kelsin. Mana shu gulimizni qabul qilasiz onajon. Bunisi esa shiringina tort. Hayotimiz doim shunday tortlar shirin bo'lsin. Doim xursandchilik bo'lsin. Barcha dunyodagi onalarimiz, otalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Bizlarga duo qilib yurishlikki, biz ham sog'-salomat bo'lib yuraylik. Mana shu shirinlik sovg'amizni ham qabul qilasiz. Salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Onajonimiz uchun bitta chiroyli qasam bo'lsin. Endi onajon sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ilohim. Alloh sizga ham umr uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Ilon 100 yoshga kirib yuring. Amin. Alloh haqqar, salomat bo'ling. Farzandlaringizdan rozi bo'ling. Duo qilib turing, ular ham musofirdagilar sog'-salomat vatanlariga, ona yurtiga yetib kelishsin. Salomat bo'ling. Rozi bo'linglar onajon. Xo'pti, yana marta rahmat. Tug'ilgan kuningiz qutlug bo'lsin yana onajon. Salomat bo'ling. Aziz birodarlar, sizlarda ham shunday imkoniyat bor. Agar sizlarda ham shunday imkoniyat bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz sog'-salomat olib kelib, ota-onalaringizga sovg'alarni topshiramiz. Didor g'animat aziz birodarlar, ota-onangizni, barchalaringiz asranglar. Salomat bo'ling. Rahmat. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil turida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovdan bu koshoning topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi.